Boraymiz ba. Yaxshi davr bo'ldi. Mana Simoyla yanman, sob hozir turuvchi holatda kelmoqda. Assalomu alaykum plus chat. Bir boshidan hozir streamerlarni ko'rsatamiz. Kimligim to'ladi. Bo'lgun to'lash kerak. Sog'ol. Kimligim to'ladi deysha. Ajik. Birinchi. Avvalom yeyman. Hamma yillar yeyman. Yeyman. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Like bossin. Like bossin. Bro man. Hey. Yakut. Doppuz. Doppuz salomlashib bor. Shohruz salomlashib bor. Salom. Kapitan salomlashib bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum riyoddan. Kapitan da salomlashdi. Biz hozirda. Salom. Berlard, tamosha qilamiz. Assalom Hamji aka. Hamja. Uram. Atrof bo'lsa. Voy, suchayla. Hamma bu yerda huzur stream qo'yibdi. 400 direktor. Ha, suchayla o'ylagan edim. Ha, ko'rdim, ey nima deydi? Nima ey, yaxshi emas. Uni ham udar bunda o'ylangan. Suchayla. Manga karochi 95% odamlar SMS yozgan. Yakutza bitta manga salom yuborsin, Yakutza bitta manga salom aytsin, u aytsin. Vashi bunaqa SMSlar bir 1000 ta bo'lib ketdi da bo'yni. Общий салом. Да, hamma salom, manga salom aytsin. Ayting, manga faqat aytsin. Omad tilansa, nima qilsin? Kim yaqin odamga? Qariga odamga 25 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
Pastı qanday ishlayapti? Kim kelyaptimi? Ha? Kim kelyapti? Hech kim kelmadi. Endi qanaqa? Nima deydi? Efir qilaman, prямой efir. Ha? Ko'rsatib chiqaymi sanlarni? Bir bor boshdan ko'rsatib olaman. Olma как вы артик нормально, отлично, жест. Как ты дон? Наверное. Наверное, сон на карале. Наверное. Так, так, интернет вход, да? Ой, не говорю, лег интернет вход, да, что мне на чихта. Да, нормально вход интернет. Яхши болса плюс что? Ага, яхши болса плюс что? Окей, Toshkentimiz yok. O'zbekistonlik men. Bak, rezil olup var, korktum. Bana oğlum var, kendisi soruşturdu. Bana, bana gittik. Hopa, bana. Dokuzan var mı? Yok, dokuzan var mı? Bana kabili hoş verdi. Aleyküm oğlum. Bana ilk de tonundan sonra stream koyalım sana. Bana. Şama sen de kabili hoş kanal gönlüm kırıyla stream kit yap. Ne? YouTube'dan? Da, like'lerle mouse video. Hoş paskı çıkıyor musun? Xo'z pastga tushib keldi. Unaqa bo'lib keldi. Internet Yakuza go bagoyet. Yakuza ayte, Yakuza gapirasanmi? Siz Samirga salom aytavor. Mana, salom aytavor. Shi, sani nima qiladi? Yaxshi ko'radi. Samirga. Samir. Xo'z Samirga salom, so. Rejan qaradi shu. Rejan, ayro. Joy Samir gördün mü sana salam etti? Yana ne dedi? Açıkların bilin ge kan ne mi? Ölmez biraz çözücü onu bu. Arctic garışlı futbol. Кто это? Arctic, твой модератор. Qo'yasan dedi. Ha, hozir 605 kelib qoldi. Bek boqding. Mana qo'limni chumib ostasam. Qancha ketyapti? Qaysa yo'q. Bu yerda minglab odamlar bor. Qanaqa salom? Hammaga salom.
Kaç? Oğlum mu siz oynamıyorsunuz? Bilardan haberiniz yok mu? Tanımadı ha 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 dedi. Tanıydı. Oy! Mana. Sen YouTube'da mı? Daha. Neş? Ha ha müzik de stream yapıyorum. Rus dur. Hamma ketadi aka, bizlar ketyapti. Ishlar. Ya, qo'tqon. Yo'q, necha kishi 16 bor. Begjan qayer? Begjan qayerda? Begjan nima? Nechi bor? Cho'kib ketdim sog'. 12 million. 6 1 bo'ldi. Begjan nima? Nima kim? Begjan stream qiladi. Begjan streamda, streamda kirib o'zlar so'ringlar Begjanni. Wi-Fi yo'q. Wi-Fi yo'q. Lekin Wi-Fi lol. Wi-Fi ishlab ketdi lekin. Qaysi biri? Apple link mi yo? Istanbul mi yo? Istanbul shu O'zbekistondan o'kim. A bizde ikincisi hem vardı, değil mi? İtalya'yı mı? Şu İtalya'yı nasıl bilmiyorum? Abi, İstanbul'da bu kulağa var. Uzun mu? Salam, salam, internet'te konu. Uzun mu internet'te konu? Kanaka kampanya. UMS? UMS şeyler ki. Uzma bayanla bina işlemi yapıyor. Bize de salam bana, salam uzak. Turcu Türk bileyken, daha Telegram açamıyor. Ya bu zaman salam etmem. Ettik, ettik. Hamadan salam. Davay, dopuz dedi. Arktik göç sahmanı bilesin ha. Turnuva 34 çarçakanda brat. Dopuz malades, malades. Endi endi mana bunu, mana şu kişi. Endi mana bu kişi. Kim bu? Davay yozinglar. Davay, davay, endi bu kişini yozamız da, davay. Yozinglar. Kim? Tez, tez, tez. Dopuz, dopuzni ko'rsatib bo'ldim. Endi naq tarek. Göç. Yo'q. Orqasidagi odamni qidirishyapti. Senatorda o'tirdim. Tak. Kapitan deyapti, kapitan. Kapitan mısınız? Kapitan. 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 Bizi top alışımız gerekmiş. Çitak giriştiriyle kele bunu. Gördüleriz mi çitak dedi mi? Tamam şimdi. Bana bu kim? Bana bu kim? Bana bunu yazalım. Kim? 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 Kim ben bana? Emulatörler kralı. Kibergan MVP. Emulatörler kralı. Emulatörler kralı fakat bizden kim? Kim kim kaplan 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 ana sizi content action gold lekin streamdan 40 dollaring kaplan sizda aytishyapti o'zi podpischiklari ko'paydi mensimaydigan bo'lgan hamma aytyapti bu yoqqa kim yoqqa kim kaplan boyku deyapti bu yoqqa kim yoqqa tez kim o'zi mensimayapti ularni deyapti o'zi bo'ldi o'zi urving ko'tarilgan davay davay gapiring da shunaqa deyapti davay gapiring ikki og'iz shunaqa odamlar shunaqa insonlarga nima deysiz ko'tarilgan tip uji bo'ldi uji osmonga uchib yuribdi tip shunaqa gaplar. Nima deysiz shunaqa gaplarga? 100 ming yozsang yozasiz. Yo'q, 100 ming oling degan. Men bu inson kim? Men bu insonni yozaman. Men inson kim? Yozamiz, yozamiz, yozamiz. Kimdan? Ayting. Yo'q. Chunki bilarganda o'ylashdi biz bilar. Salom yubormayapti, deyapti-da. Kimdan? Mana chat aytdi. Olmaga shu qarangali butun kanal nomidan, likvid nomidan Alangali salomlaymiz. A, undaqa ko'tarilib ketgan gapga nima deysiz? Ko'tarilib ketganlarga, kallalarga. Qo'ntiq. Ko'tarilib ketmagan, ko'tarib olib ketganlar. O'ylanglar yaxshi zarba va oldingiz bo'ldi. Tak. Bitta tushirsiz. A, boyna, boynay to'p. Bitta tushirsan. Ketdi. Endi olgan. Yo. İki oğuz gap. Sizden eşitlik indi. Hala bir yapma sana. Ne? Akıllı yapma. Da, da. Git bana. Yozun oluyla da bak. Ekran zaps gitti. Hemen şu oraya. Payşambı'dan ki cümle gereği.
Diyor qarang. Ha, sizdan intervyu olamiz-da endi. Yo, davay. Davay, ketdi. Tak, intervyuda nimadan savol beradi ko'pincha-da? Intervyu olmayapti. Mana qarang, intervyu ketdi, tipa, intervyuga masalan siz nimalarni so'rashni xohlardingiz masalan-da? Kimdan masalan? Ha, sizdan o'z mana o'zingizdan mana intervyu kelgan keldi-da, nimalar so'rashni xohlardingiz mana o'zingizni gapingiz bor-da? Da. Bu narsa so'rasa menga aloqasi yo'q. Yo, masalan, o'zingizni ko'lingizda qolganmi masalan, keldi-da? Qarang, mana bunaqa boshlaydi, siz intervyu olaman dedingiz, men xo'p dedim. Sizda savollar bo'lishi kerak, men javob beraman. Yo, hozir bundan yo'q. Bu yoqqa yugursagan, unda bu intervyu bo'lmaydi, bu o'zim haqimda aytib berish bo'ladi. O'zim haqimda aytib berishga hali juda ham yoshlik qilaman. Ko'p narsa ko'rmadim bunaqa. O'shaning uchun yo, intervyu bo'lishi kerak yoki yo'q, agar intervyu bo'lsa, savollaringizni bering, men javob beraman. Qarang mana. Chat davay, savollarni beringlar, men beraman. O'zim ham bu yerga o'tirib olay, prosta oyog'im muzlab qoldi. Qattiq, mana savollarni o'qib, davay ketdi. Hozir qanaqa o'zimning kanalimda. Davay, chat yozamiz, savollarni beramiz. Nima, YouTube mi bu? Facebook, da, Facebook. YouTube. Hablion. Tak. Intervyu ketyapman aka. Naqa bo'ldi? Keling, o'tiring. Savolni qarang. Sochingiz necha dona ekan? Savolni qarang. Matematikadan slabiyman. Matematikani. Intervyu olishyapman Crazy Fox'dan. Bu yoqqa kelsangiz chazik. Mana eng zo'r savol. Eng zo'r savol. Crazy Fox'ga yoqadigan savollardan biri. Tak, hozir 1 sekundlar sizlar uchun. Sizlar uchun buni qaranglar. Kontenti biri, qaranglar. Ketdi. Dior Crazy Fox. Dior Crazy Fox. Sizga savol. Senator qanaqa inson? Davay, ketdi. Mana shu joyda, mana shu joyda gapirish kerak endi. Davay. Seti yo'qaylik. Unisini yo'qaylik, unisini uzoqroq. Savolingizni uzoqroq. Ha, bo'ldi. Savol berishga hozir. Chat savol beryapti. Shu kimga? Diorga, Crazy Fox'ga savol beryapti. Senator qanaqa inson deb savol beryapti chat. Savoldan qochasiz do'stlar. Qamman berganim yo'q, chat beryapti, nima qilay? Ketdi yakuzi. Nomer 1. Crazy Fox senator haqida nima deb o'ylaysiz? Senator qanaqa inson? Bu faqat senator gapirsa. Yakuzi qo'rqib ketdi, bo'rib ketdi mullo. Tugadi. Tugadi. Intervyu. Chat qaranglar, mana bu yerda Crazy Fox o'tirgandi. Yo'q. Hayda, davay, boshqa savol. Davay, normal savollardan beringlar. Normal savollardan beringlar. Go beringlar, men chat qilib anaqa beraman. Давай, go. Normal savollardan, go. Bo'ldi. Так, qara, Shohrux, senga savol. Sen nimaga PUBG'ni tashlamoqchisan? Sabab. Bilyard ko'p. Вот. Savolga javob. O'yindan zerikmoqman, lekin to'g'risi. Вот, PUBG'dan zerikdi. Ol boshlaganda maza qilib qiziqib o'ynagandim, hozir uje qiziqish qilmayapti. Chunki baribir hamma narsada o'zi zerikish bo'lib qoladi. Bo'sh bo'lib tugashi bo'lgandek, hamma narsani oxiri bo'lgandek. Mana tayyorman. Balki. Bering, menga nima deyishyapti? O'ziga so'zing aytdi. O, mandraj bo'lib qoladi-da. Sen ko'rib o'turadi. Nima deysan? Faqat salom berdi. Davay, hozir. Davay, qaringlar. Savol Crazy Fox'ga va Shohruzga savol beramiz. Men aytaman, agar normal savol bo'lsa beraman. Davay, go. Chat.
Portlatiyle. Ön yeti de devam etti yu. Ön yeti de, ön yeti de. Ultra. Tak, seni atırda gıybet kılmasın. Kanyesine, bana böyle böyle. Çat yapıldı. Bu gel, tuk gel. Aslan kana, aslan bilme hala. Спросите, кем работает Допуз? Допуз, ты кем работаешь, братишка мой? Одно. Я работаю, обычно работаю как домработник я. Домработник. Садовоз. Садовоз. Допуз, садовоз, ребят. Если кто не понимает этого слова, это маносы бульмаген. Маносы бульмаген, да? Газончи, деген. Газончи. Уйде, кичкене, бірге бір еріміз бар. Бірге бір дегенде, бірге термез, бір метр к бір метр. Ушақы лола леккен бі. Лола. Лоладан яхшы бизнес бар. Білейлі лола яхшы тақсы. Вот, бу газончи. Бұл, түгелі. Так, давай boshqa savollarni. Tak, Yakutsaga savol eng zo'r. Mamete zo savol berishotdi. Azik savol, Azikka savol, to'y qachon? Azik, to'y qachon? 22, xudo xolasi, shu yil. 2022. Xudo xolasi, shu yil. Ketdi. Bu gap yozib olindi. Bo'ldi. Qaror qabul. Yaxshi niyatda. Yaxshi niyat, ha. Yaxshi niyat. Tak, Yakutsaga savol pubdan. Nechta qiz bo'ladi durzasida bor? Pubda nechta qiz bo'ladi durzangda bor, Yakutsa? Uçta dona, uçta dona. Uçta dona kim? Aytib bor birdan. Ya endi hozir bilmaysizmi, vaqti o'ynamaydi, bilmaydi. Hozir bitta gap bo'lgan, hamma dam olgan degan savol javob kelmas. Tak, Yakutsaga savol eng zo'r telefonda o'ynaydigan top o'yinchisi kim ekan so'rang. Tak, Yakutsa buni qara savol. Telefonda o'ynaydigan PUBG'ni top o'yinchi kim? Telefonda o'ynaydigan top o'yinchi kim? PUBG. San uchun. Man uchun? Ha. Dam olganim da. Sol. Crazy Fox. Eli. Aslan mı? Eli ko, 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 ko. Kapitan. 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 Bu kapitan emas, boshqa kapitan. Вот, я на это савол. Арабский код тоолис. Сиз дамни ишлаган көрөтти. Менде 400 киши. Менде 400 киши. Йо, сизге бермейсиз, сизге берем саволларды. Я будто когда свадьба с Александром. Это контент, ребята. Арен, савол де Азик, ана Өзбекстанның иң яхшы снайпер ким? Якуд. Менге сувалларсы кыйын иде, бары. Я Yo, mana aytaman shu savolga. Men to'g'risini aytaman. Shu yaqinda aniqlik kiritaman. To'g'ri aytibdi ham. Yo'q, TDM dema. TDM dema, u g'alati TDM. TDM boshqa narsa. O'yinda deyapman. O'yinda qanaqa sportdaysiz uni hech kim. Men aytaman bitta narsani. Pik bo'yicha anaqada AVM bilan yoki Liboy qanaqa snayperski vintovkada. Men to'g'risini aytaman, olaman buni. Bez prikol olaman. Uni qara. Men buni yutganman buni. Ko'p yutganman, tanolgan. Qaraylar. Chat aytinglar, Kavilyon yoki Dopuz. Davay, Kavilyon yoki Dopuz. Yo'q, sizda hamma Kavilyon deydi. Ha. Sizda foydasi yo'q. Yo'q, men lekin shaxsan men turnirda ham Azik snayperda boshqacha o'ynab qo'ygan, ko'rdim. Ko'p kuzatdim. To'g'ri. Yo'q, Azik snayperchi, qarang. Prosta reaksiyasi o'zgina kamroq. Bez prikol, bez naqa yomonlash emas bu. Reaksiya kamroq. Xolosizchi turnirda shunaqang vaziyatlar bo'ldiki, otganimda 3 ta ketmay otgan, 3 ta nuqgan joylari bo'lganda. Sizde bu yanlış ne kadar gazetli. Siz hazır bence var. Beşinci sezonda. Kim? Oyuna gel bize bu mu lan? Kim? Ne oyuna gel? Tamintarege. Kim durayım? Bir tane gafere. Bir tane gafere de. Beşinci sezonda oyuna gel bize. Kep koyan bize. Bir gebe. Uşa payet oldu. Demek chat like'larını bulsanız huzur sağlamadır. Minta like. Go minta like. Ama şimdi bütün narsan ayıta mı? Oxirgi video koyuyor ama. Sniperski otken. Ben bütün matematik. Kupınca. Yo. Ben bütün narsan ayıta. Toktap dur. Ko'pincha men video olmaymanu zo'r otaman olmaymanda video. Prosta ba'zi videolarni olganimni o'sha streamdan kopya qilib keyin unaqa qilib qo'yganmanda o'shani ham. Kommentariyasiga kaflan kirib yozgan. Unaqa bolalar bilmasdan gapirib qo'yganda. Kaflan prichom bo'tdi. Yo, endi unaqa qilganda endi. Sabrga aloqasi yo'q odam u. Voy. Brat, TDM'ni aniqlaysiz qolgan.
Yo, TDM boshqa narsa. TDM boshqa narsa. TDM qora joyga. Qarang, oyog'ingizga o'tamanku, o'lasiz. Siz zo'r bo'lmaysiz. Biz prikol. Siz ko'rinib, siz birinchi ko'rgan bir yuzlik uch inson, mandan birinchi. Siz qilmaysiz. Yo, TDM. Killa bo'ladi. Qay, men bitta narsani aytaman. Bitta narsani aytaman. Realni chitak arablar, chitak arablar tanogan, chit bilan o'ynaydi ular. Unaqa snayperda ota olmaydi. Men 5 chit, 5 nichi, mana bu emulatorda o'ynagan paytimda meni komandasida olardi. Ular chiti bor-ku. Qarang, bitta to'xta, bitta to'xta gapimni eshit. 9-chi son, 8-chi son, 5 chit o'ynagan paytim unaqa aytma. Qara, o'ynayotgan paytimda arablar ochaveraman farqi biladi. Men ham seni o'ynamaganman chit bilan. Hamma proverka qilib ko'rganku. Ha, chit bilan o'ynayman. Da. Qaranglar, keyin ular blizni boyda VH bilan yutadi luboyni-da arablar. Endi qara, dalni boyda esa men unaqa ota olmayman, seni olaman, chtobi ikkalamiz zavikka chiqaylik. Sen snayperskida otasan, biz men qayerdaligini aytaman, snayperskida otasan. Nimaga deganda o'sha protivnik arablarni men xuddi shunaqa snayperda chit bo'lib turib, undan yaxshiroq otib o'ldirganman-da. Shunga meni qo'yishgan durzasiga. I arabchada yozgan o'sha yerda ham sen zo'r otganing uchun. Babirga ham. Bor, snayperda bor. Snayperskida men sizni tanimayman. Nimaga tanimayman? Endi bo'yliman. O'zimdan keyin endi bo'yliman. Bor, shogirdsan-ku? Yo, shogirdsanmi xa? Siz aslini olib qaraganda shogirdmisan? Ha? Xolasiz? Shu joyda sardor gapini eshitamiz xolasiz. Yo, boshida ayt. Avval boshini ayt. Qaysi boshida? Qo'shilgan vaqtimizda hammamiz Lev, men Sardor. Shogirdmi deng? Siz bizga qo'shilganingizdami? Xo'p, ana shogirdmi deng? Bari. Mani men shogirdim. Xo'p, Aslanboyga savollar, davay go. Bo'ynadan ber Aslanboy, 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 bo't Aslanboy. Sizni kim may ko'bechdi? Yakuza sevganing bormi? Sevgan? Aleksandr. Yo'q, sevganasi yo'q. Nimaga so'rayapsiz? Sen topmaysan. Kelmayapti. Savol berishadi-yu nimaga deb? Savol berishadi. Savol berishadi-yu nimaga deb? Nimaga sevganing yo'q? Ha, nimaga? Xo'sh. Dollar rasmi turadi. Qaranglar, Oliy aka, beringlar, privet. Izabella. Izabella это кто? Izabella. Для шока. Anisan? Izabella stream. Izabella stream da. Menimcha shunaqa bu, shunaqa aytyapti aktyor. Izabella moderatorim. Izabella moderator ekan. Moderator. Moderator. Давайте минта qilamiz лайк. И savollarni beringlar. Savollarni beringlar. Normal. Si. Bunaqa narsalarni yozmanglar. Yo, Aslanboy, bu yoqqa kel. Sen real erkak bo'lib turib, mana shu savolga javob ber, mana. Vot, qiziqman, qaranglar. Vot, mana qaranglar. Yo'q, yo'q. Sen endi qara-da, yosh bolalarga, yosh bolalarga seni kerak. Sen nima desang bo'ldi, uni quvvat qo'y. Naborot bo'lib tushuntirdi. O'zingcha lankishni o'ylab tushuntir mashinaga. Просто o'zing aqlingda tushuntirdi. Normal, nimaga bunaqa emasligini tushuntir. Tushuntiraman, bu vaqt. Vot, qaranglar, bo'ldi. Men sizga bir narsa aytaman. Чисто как Aslanboy, Aslanboy. Mana shuni aytsa qilgani uchun, mana shunaqa image qilgani uchun, может sizlarga yoqmasligi mumkin, allergiya bor-ku. Bu o'zi javob beradi o'zi uchun. Xudodan oldi, o'zi javob beradi. Bu hech qanaqa uchun.
Может хата кылыпкандыр деп ойлоятган адамдар үчүн өз жооп берди. Алеки бу ийлеткенлер, жок, мен айтпайм. Булар мына кылмайды да, хал кылмайды эч нима. Шуну үчүн чарт. Bu odan özü için cevap verir. Ben özüm için cevap verir. Ha sizler ise yoklar için, ben hakkında yol yerkenler için özleri cevap verirsin. Düşünürsen, şunu için yazmayalım, ne kadar? Onları böyle dağılık ayırıyor. O Dreyan'la buranın kadar savunları izliyorsa o deriyle bana. Asla bana. O Dreyan'la bez, bez şutuk, bez LGBT, bez demek. Bana hep promengi kursuyor. Sizge savun. Hayır, hakkında mazgı kurs. Nimaga mazgi qo'yma? Mazgi qo'yotganim yo'q, odamga savol beradi. Savol yozdi. Boy edi 300 mingta. Damoniyar chiqqansizlar, nima qilasizlar? Bu gapni o'rgatasizlar. Men shuni aytinglar, nima qilamizda shuni? Chiroyli chiroyli davay. Nachaga borgandan keyin telefonni yig'ishda dam olinglar. To'g'ri, yo'q, endi baribir. Shoqa, privet. Amal, Amal Elli. Privet aytayapti, Amal Elli, men nimadir? Abonasiz. Nega stream bo'lmayapti? Assalomu alaykum. Mana mana. Artik, artik, naqa spam qilmaganda, naqa spam qilmaganda, aka? Tipa. Ertaga boramiz, stream chaqirib qo'yishdi. Birga. Yo, davay, normal unaqa, normal savol beringlar. Bo'ldi. Olib qo'ysizga normal. Yo, mana qaranglar, mana bunaqa narsada, mana o'ziga yoqadi-ku. Vot nima deb, nima deb aytasiz? Bolaga o'ziga yoqyapti o'sha narsa. Nima deysizlar? Muhammadjonga salom do'st. Vot hozir boru, mana qaranglar. Aslan bo'g'i sochini olib, soqolchalar qo'yib, yursa keyin nima deysizlar? O'shanga ham gap topasizlar-ku. Чисто вот логично, да? Терагарча. А, о-о. Чисто калга алып, соқолчалар қойып, юрса. Ай, һәр битте сөзге этибар бердесез, һәр эш аңа келеш. Оо, мана қарайлар, мана яхшылап, башка тамта айтып ал. Агар һәр битте сөзге этибар берсәм, расми яшәчәк. Оо, һәр битте гап келәсе. Йо, булар қарайлар, мен бу нәрсә. Аполлон. Сей, Аполлон. Не дәвәләләр. Бе. Гоминт лайк. Чувствительность кодлы кере. Кимнеке? Аслан бойныке ме? Йоки Якудзанеке? Йоки Айзиктеке ме? Айзик чувствительность берасын бола сөйләп. Оля бака инста. Остыр аз айтылда бола. 15-15. Я не могу ответить сейчас. Я могу. 15-15 3 2 екен. Ким ба телефон? Оля бака исми знама. О, молодец. Ваши саволы бири. Саволы бири. Саволыңызга өзіңіз жауап бердіңіз үшін. Мен қалай ұрып беймін, а? Kimniki? Aslam Tadayan номер 1, да, конечно. Bu sefer normal shotda yutdi lekin. 3 kunlik. Le, mana naqa bo'ladi-da? Aslan 2 marta o'ynadim, 2 marta ham unaqa unaqa bo'ladi, tik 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 stream unaqa bo'ladi, bug bo'ladi, tik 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 tik. Ana shunaqa bo'ldi. Vo, shunaqa. Shunaqa bo'lsa o'sha qotadi-yu. Kimni chustilis kodi kimniki chustilis kodi kerak tushunmadim. Yakutzaga salom deng. VD Panda senga salom aytyapti Yakutza. Aslan top. Зачем вот LGBT вот это? Что там он побыл? Зачем? Мандай говорит, она могла, мандай она купила сантанида. Так, Аслан хурматке чичкен, ну, не мэкл. Савол, канахас гел. Без понятия. Чихель, чихель. Чихелька, да? Мэй, тоджигам из-за ним, бачи. Тоджигам знак, да? Чигам, чигам. Чигам, да, бачи, нормально. Суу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 у Аз керек емес, асламдікі аслам, санікі чувствительность кодыңды бітті беру. Чатқа таша бор, шунге өзім модератор беру оны. Таша бор. 2000 рубль гранды демекші. 2000 рубль. Аз ікінің керек емес. Аз ікінің керек емес. Нормально, чувствительность, аши бомба ю. Хет ұрады. Чат хет ұрады, асылам. Хет, просто хет. Давайте, минта лайк, минта лайк. Агар 2000 лайк қысадарыз, 2000 лайк қысадарыз. Чыролли контент көрсетіңіз, деп те гап айтамын. А? Микрорайонды біламан, да? Нима қылыш керек? Нима қылыш керек, яғни сұраш бар. Анақа жазатын, мен. Ча қуан шы. Еш нормальный форма такие, такие. Микрорайонды біламан. Біламан, микрорайонды біламан. Асылам аке, анамаге стримизді қаманы. Аз, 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 аз. Бу, бу. Бу, сіздан кепі кетес. Бу, сөкіш, озгіне яқшы да, оны аз, сөкіштен көрішім. Çünkü bu sulu kütken buluşum ki değil. Ya azik şarmanda. Nasıl muh aklı teyme gitti yaptın? Muh. Mat, kim? Mat, kim? Benim hakem. Mat, eke, çıkın, kutuşu attı. Ona da oturup dolayı.
Aslan bitta shu tush stilistni tashab o'r. Aslan, Aslan, Aslan bitta tush stilistni tashab o'r, stringda. Tashab o'r, tush stilistni tashab o'r. Xo'p, tashab. Xo'z, tashab, xo'z, tashab. Kayf qilsin shular. Ertaga bizlar nomahram deb chiqmaydilarmi? Tashab o'tdi, tashab o'tdi, tashab o'tdi. Ko'rmaydi. Bildim, Shaxiyor xo'z moderatorda olaman deb bunaqa spam qilmaydilar. Senator stil, senator stil. Aslan, no, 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 no. Senator aka jonimiz. Yo, qaranglar. Agar kim biron kishini nohaq qanaqa gapiradi-yu, bu nohaq gapirasizlarmi, gunohi sizga bir bo'ladi. Eslab qolinglar. Birinchi odam kim pavnishni spesifik qilgan? Bu iblis bo'lgan. Buni o'zini labini shunaqa so'kganingizni qarang. Uyat. Iblisdan ham battarsiz. Xudo bunga berdi-da chiroyi, siz prosta ko'ra olmayotganingiz. Havas qiling, havas. Ana. Ana. Ko'rdingiz. Shayton. Yakuza top 1. Yakuza ta top 1 ko'rsa. Chat, davay like'larni 1000 ta qo'yaylik. Bu 1000. Shayton, to'g'rimi? Biz hozir obunachi yozyapmiz. Tushunmaydi, nima yozadigan? Faqat o'shanda eshitib qolgan xolos. Yo'q, bittada yozyapti. Tak, Aslanboy skill UZB bilan birga-bir o'ynaganmi? Chatga to'g'rimi? Birinchi odam 3 kda uytgan. 9 ga uytgan. Buna qiling. Tashadingmi? Chusilis. Agar to'g'ri bo'lsa, plus yozsa. Bormi sanda Telegramingda bormi? Telegramingda bormi? Aslanboy bilan birga. Aslan. Urushyapsizmi? Barba chuzasizmi? Ha? Barba chuzasizmi? Kim? 2000 ta like qilinglar, mana bu ikkalasi urushayotganda sochini tortayotganda videoga olamiz. Ana plus. Ana plus. Ana plus. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Birinchi xudoni tanish kerak. Yo yo yo, qaranglar. Aslanboyni o'zi aytayapti. Katta sotki yutgan Aslanboy. Давай чи лайкларни 200 та қилайлик. Мана бу иккаласи уриштирамиз. Мана Асланбой билан Якубзонни уриштирамиз. Сиз мусулмонсиз, юрагингиз 700 700 гачга чиқди. Қарайлар, сиз ислом ичингизда юрагингиз. Ҳозир ҳам ҳозир менга. Мана бисмилло. Алҳамдулиллаҳ, сизда стримда керак эмас нарса. Kallamdan ishlang, kallamdan ishlang. Yig'ling. Silagim beradi. Buni qarang, chat. Yakuzaga yetib qo'ying, erkak kishi maymundan ozgina farq qilsa bo'ldi. Yana sevgan qiz. Maymundan? Aslamning ismi nima? Aslamning ismi nima? Go'zal bo'lishi. Qaysi nima bo'ladi yana? Nima? Alo, kachat qilishadi, bolalar, akalar, tog'alar, cho'nchilik kachat qilish kerak, to'ylar. Aslam. Danadan keldi, lekin chiqmaydi ekranga. Nima? Nega? Ha, chunki OBS-da bas qistiring. To'xta, men hozir vestibul. Ana Danadda, Danadda menga 50% ni beradisa, birat, hech tashlab qo'y hamayonda. Men mushik. 2000 keldi, men so'sanga. Qanaqa bildingiz kelganini? Ha, tepadan gapirish kerak edi. Aslanga. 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 Hammasi zo'r, alhamdulillah. Shunaqa dedim. Shunaqa dedi. Вот, вот. Mana bu yerda ko'p kishi yozyapti-yu, asl anaqa. O'zi asli unaqa bo'lgan ekanda, senator gapirib chiqqandan keyin ko'p kishi yomon unaqa qolganda, hayo. Konechno, tushunmaydi. Shunaqa qolganda. Kim bilan kimmi so'rasiz? Senator gaplashib chiqqan dedi-ku, aslan bu shunaqa shunaqa video qilgan-u. Gaplaridan keyin unaqa odamlar yozyapti-da, odamlar. Nima, senator bilan hamma urushadi o'zi bizni. Chat, davayci kim necha yoshda yozinglar chiqdi. Davayci, vot realni o'zlaringiz yoshingizni yozinglar. 15 mi, 17 mi, 15 mi, 17 mi, 9 mi, 8 mi? Kim nechida realnisini yozsin faqat. Davay, go, hammamiz hozir yoshimizni yozamiz. Davay, hamma. Faqat realnisini yozamiz. Realni nechida sizlar? Necha 17, 15, 12 nechida? Hammasini yozinglar. Brat, bitta siz bas-da. Ko'pchilik menga yozadi. Shunaqa. Ихатоп. Уй, ихатоп. Апаң. Баны қояды, а? Бараған адамдар, рахмат. Сау. Құдайға сауылдар, адамдар. Ой, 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 кім атты? Чат, кім нече жоста түшмеді, кім жоста түшмеді? Біз ресторанда отырғанбыз, ісімін білмейміз. Азика сауыл. Джинаға үйленіп отты ма? Джина кү? О джина ю. О джина қыз кү қара мұнша? Көрілесі қанша? Endi 18 yoshku. Endi 18 yosh normal. 800. Ikhaga salom. Ikhaga salom. Salom alaykum. Yakuza skill UZB bilan o'ynarkanmi? Senator. Aslan sizga hozir qisqa savol berdi, Aslan.
Xon jamoasiga gapiman, qolaman. Borlarga o'xshaydi. Senator Sibo. 5. Bola, bola. Kim nechi yoshda? Kim nechi yoshda yozamiz? Kim nechi yoshda? Buni ko'rib, Tak, olema kamini. Da, da, ke, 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 farqi. O mana endi iki stream shuncha uzoqmi? Nechida endi bo'lyapti mana. Qaranglar, ketdi mana. 9, 15, 8, 17, 13, 12, 16, 22. Nechi yoshda? Odamlar nechi yoshda? Kim nechi yoshda? Drugoy 14, 18 plus. Oy bari. Xolasini nima qilsalar, o'g'irlik qiladilarmi, haromlik qiladilarmi? Ularning hayotlari. Savol normalisi top berildi. Diyor aytayam. Короче, mana bu yerda juda ham ko'p kerak emas, davay ketdi. Mana qarang. Bir imamı kursatıp yapmışsınız. Tamam, git. Bana kaydı. Ben bir yürü joy içeri. İyi. Tamam, git. Bana kaydı. Sağ oldu. Doğrusu, normalisi. Köp kişi şuna sağ oldu, berdi. Uzun dayan yıkılıp koyandı şunarsa. Ana yine de bana... Crazy Fox, yani Dior'a sağ ol. O'zbekistonda ko'p turnir o'ynaydigan o'yinchilar bor. Ular asosiy sostav yig'gandan keyin 4 tadan iborat bo'lgan o'yinchilarni asosiy nimadan nimalar ish qilayotganini bilmaydi. Masalan, bittasi o'zining rolini. Da, vot, o'zining rolini to'g'ri savol, vot. O'zining rolini bilmaydi. Vot, ana shunaqa turnirda o'ynayotgan odamlarga polnostyu savol, ya'ni javob berasiz. Mayli. Ketdi. Gapiraymi? Savolni men tushunmadim, lekin nima? Mana qarang, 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 qarang. Turnir o'ynaydigan o'yinchilar juda ham ko'p turnirda, ya'ni. Turnirda odamlarni yig'adi, ya'ni komandalarni yig'adi. Ular bilmaydi asosiy mana bu tarkibni yig'ishni bilmaydi. Vot nima ish qilishini vot o'rgatmaydi ham, tushunmaydi ham. Da. Kapitani, ya'ni. Tushundim. Birinchi o'chir sostav yig'otganingizni o'yinchilar emasdi, kapitan qilib berish kerak biz. Kapitanga asoslanib keyin 3 ta o'yinchi yig'iladi. Xato qachon qardon qanaqa bo'ladi? Ko'p odamda 3 ta o'yinchi bo'ladi. Yaxshi, bizga kapitan kerak dedi. Kapitan kelgandan keyin bular shuncha payt o'ynagan o'yini bir tin bo'lib qoladi. Kapitan o'zini o'yinini olib keladi. Uni o'zini o'yinida znachat o'zini ishini qilib bera oladigan o'yinchilar qoladi. Kapitanga nima kerak? Xo'p, kapitanga birinchi o'chirda call degan so'z bordi. Jide professionalde call. Call bu siz teammatingizga yoki teammatingiz sizga yoki komandangizga berilayotgan informatsiya. Call deyiladi misol uchun. Siz men Apollon uchramiz o'ynaymiz, men qaysi lokatsiyaga boraman deb sizlarga call beraman. Shu mana bitta mana bu uy bo'sh yoki mana bitta mashina bor, olinglar yoki mana shunaqa narsalar. Mana mana shunaqa call beradigan pasayanlik kapitanning yordamchisi bo'ladi. Uni roli shundan iboratki, o'sha informatsiya yig'adi. Ko'proq misol uchun bu joyga bu kimni push qilish kerak bo'lsa, to'g'ri kirmaydi-da u. Bu aylanib cover qiladi. Ya'ni uzoqdan yordam beradi o'zini o'yinchilariga. O'shunaqa roli bo'ladi. Xo'p, kapitanning roli birinchi ertalabdan kirib olmaydi, ichkariga push qilib. Xo'p. O'yinchilarni to'g'ri joylarga joylashtiradi. Daje elementarnidan mana shu uyni ko'rsating-da mana bu uyni. Anlaşılıyor. Yani puş kılışı doğru mu? Puş kılışı gerek. İkinci tezde odam var, birinci tezde odam var. Uzağa orada şerigi var. Kapitan reşeğine kılışı gerek. Kaysa birinde birinci uruş gerek bu lanı. Kelesi bitti ki hemen. Koz eğer mamını uğurup koysayız, anı orkadan atadı sırlığı. Anı ursayla bu atadı. O işte kamamen kapitan başındaki reşeğine kılışı gerek. Çünkü kim bu iş kılışı gerek? Oyuncuların yanına kanaka rolü bu iş gerek içkerede. Misal için puş kılışı kamamen de atakı uşi. Atmışı push qilish ataka bo'lsa, misol uchun zaxtada o'tirish deft qilish deyishadi o'yinda. Misol uchun sizlar bitta pozitsiyada turibsizlar, sizlarga xuddi shunaqa kimdir
سلانه پذیرتیلی که وقتی شو سلانه جاییلی که ریب وقت بودی سل دفت کلا سل توی زشت دونی سل خود کنتر استرک که خوشیم نپدی نه بار زشت بود پاب جی دیم مثلا چون شل دن بیت اسب نپدی نه نکور چقدریان بسوز بیز خودمون کلاشیم از کره شو کم پالشیم از کره پوش کلاشیم از کره نمک لعنت کپیتان بری اینچه نوک بیاری لی یو اون سیگه یو بون سیگه پارکی و خیس بری گوزیم بیت نوک berib mana mana bitta nok berdim degandan keyin palli bo'lmay ikkita odam eshigini tegigacha oyog'ini tegigacha boradi krashda qiladi push qiladi kapitan o'zi odam ko'rib turibdi u qachon уже yana bitta nok bo'lgandan keyin uchinchi o'yinchi tushadi o'tga chunki agar ikkita nok kelib qolsa ikkita o'yinchi zapasda dalish o'yinni davom ettirish uchun ikkita o'yinchi tushdi yana bitta hayya berishadi hayyada agar nok bo'lsa keyin kapitan boradi o'tga o'zi asnomni to'rtinchi o'yinchi qoladi nimaga u aytdimi sizga uni yoqni ko'rsating deb uchta odamlar mana bu uyni push qilayotgan bo'lsa o'n turgan однушкада turgan bularni sheriki bularga kelib qolmasligi uchun to'rtinchi o'yinchi qoladi mana уже stil правильный push qilish mana mana shunaqa narsalarga har bittasini ko'ryapsizmi o'zini roli bor bor ekan komandani to'rttasi endi qisqacha aytamiz mana kapitandan tashqari uchta o'yinchini roli qanaqa bo'lishi kerak support shu kapitanga yordam beradigan call beradigan и ikkita основной o'sha open fryer deydi ochiq misol pozitsiyada turganingizda ham kapitan kemda tursa misol uchun ikkita o'yinchi uzoq uzoq ketadi frak bitta bitta kelisha olishga yaxshi otadigan bo'ladiku ular misol bizada tapik bilan aslan shunaqa ikkita open fryer ular o'shaning uchun ular ko'p kill qiladi abek o'sha info yig'ib keladi misol o'tbotga zona prob bo'lib qolsa ketishimiz kerak bo'lsa har doim man ketmayman birinchi man qolaman bek ketadi oldinroq bagi oladi ikkita bagi bo'ladi biz aytdimmi bitta manda bitta bek boraman joyim chekit qilib qanaqa tezroq de bagi bagi tez chaqqon tez qochadi biza passajir olmaymiz misol faqat tapkitibi dacha aslomni maklari mana shunaqa a так uazik xato zo'r moshina uazik zo'r qo'polda hech bo'lmasa mana tez manevr qilolmaysiz uazikni krutit qilishlar razgon sekin uzoqdan zarishib qolayotgan ham uazikka tegish osonroq o'shanga yarasha joni ham baquvvat endi oxirgi zonalarga agar uazikda kirib kelsangiz u zo'r shundoq qo'yib turib cho'tki baraka teshib turib shunaqa mana eshitdinglar вот ana endi mana tushunarli aytdimmi вот да yo'q нормально чётки mana crazy fox'ga yana savollaringiz bo'lsa beringlar вот faqat shu to'g'risida savol o'yin haqida qiziqarli va kerakli sizlarga kerak bo'lsa вот so'ranglar вот crazy fox лучший тактик говорит рахмат арктик yo nimaga hamma de sila de sila xo'p okey sila zo'r sila bazarini bazarini kichkin spoiler lekin просто bizda savol javob bo'lyapti bu yerda senatorlar shu oxirgi marta kulak urganimizda ham yomon bo'lgandi tushyapmiz havoni ko'ryapmiz uchta biz bilan odam bor ko'p tushunmagan o'yinchilar nima deb o'ylagan qanaqa bularda informatsiya bo'ladi bular bo'taligida mana shunaqa narsalarda tushundingizmi u yoqda qanaqa уже parashyutda ketyapsiz qaraysiz atrofingizga qayerga uchyapti ana sherigingiz bu pablik emas уже sizga kerak важный informatsiya bu qo'yib yubormaysiz shopgradsda qayoq tarafdan yursa kimdir uchratadi uchratadi o'sha chiqib ketishingizga boshqa narsa biz tushyapmiz tapik bilan aslam aytdi mani kempimga odam tushyapti dedi bek bo'ldi tapik bilan aslam man ko'ryapman dedi bek undan uchib ketdi и tapik bilan aslam tushdi havoda уже ko'rasiz o'shani uyiga yaqin moshina bormi yo'qmi u bu yerdan ketaveradi qocha olmaydimi qocholmaydimi tushundingizmi a tapik tushyaptida aytyapti uni tagida moshina turibdi deyapti moshinaga lekin yugurish kerak где-то bir 100-150 metr stream snayperlar deyapti bu gap mayli mayli endi bizada qanaqa bo'ldi tapik undan uzoq bo'lmagan 300 metrlik kempga tushyapti и сразу lut qilyapti moshinaga chiqib qolyapti moshinaga ani bilmaydi hali chiqadimi chiqmaydimi moshinaga kelsa kelsa urishadida tushundingizmi a u yoqdagi ularni qilgan xatosi nima uyiga tushish kerak emas edi moshinaga tushish kerak moshinani olib sirasi moshinani surish moshinani olib kirib ketish kerakda moshinani seyf qilish moshina ko'rinishi kerak emas ko'rinsa moshinada pritsel turadida baribir chiqib ketish kerakku vrac tochkasi moshina grani anaqasi bo'lib qoladi o'tiradigan joyi bo'lib qoladi tochkasi a u payt bizada nima bu yoqda sindrom deb ana busik bor edi bizada moshina yo'q edi sindrom busik olib bizani kelib olib chiqib borguncha u hali o'tdan chiqmagan bo'lgan tushundingizmi qancha tayming уже biz tez tez оружие oldik o'ldirmasangiz bo'lmaydida anaqa xavfli yo'q unaqa momenti yoningizga tushgan odam agar vaqtliroq o'ldirib olmasangiz hamma lut qilayotgan paytida keyin o'ldirolmaysiz ular ham lut qilib bo'ladi sizlar ham lut qilib bo'lasizlar bu slabiy payti ushlash kerak
chat gap yo'q. Desiva, desiva tugatmay yapsizlar. Bunaqa chatni, SMSni. Gap yo'q. Desiva gap yo'q, lekin bizlar bor-ku, bu yerda hozir dela yomon yoki boshqalar zo'r deganimiz yo'q. Prosta savolga javob beryapmiz, xolos. Va sizlarga qandaydir qiziqarli savollar bersa, undan ko'ra beringlar. Vot Crazy Fox juda ham old o'yinchilardan i bilganini sizlarga vot aytadi. Вот qanaqa kak nima hammasini tushunib olasizlar. Kerak emas unaqa negativ i desil. Конечно, вот desila молодец, dela o'sib ketaversin. Albatta O'zbekistonni ko'taraversin. Lekin bizga savol javob beryapti. Bizda savol beringlar Diorga, ya'ni Crazy Fox'ga. Bizga javob beramiz. Вот yana aytib o'taman, Crazy Fox o'yinni adashmasam 3-sezondan o'ynaydi yoki 4-sezondan, ha? 3-sezon. 3-dan o'ynaydi. Mana shunaqa vaqtda boshlaganman. Shu 5-sezonda men Diorni tanirdim. 5'te ya. 6'da, 6'da ama rakamatı yalnız edin. Bu ne bileyim? 6'ın sezonunda. Вот sizlarga вот qiziqarli o'zlaringizga PUBG haqida savollarni beringlar, biz aytamiz. Bo'ldi, bo'ldi, вот Dangerous Sports Sila, вот Dangerous Sports Sila gap yo'q, lekin sizlar savol beringlar. Kim aytsa shoqdi. Sardor bo'lgan, ismingiz yo'qmi? Shahruz kim bo'ladi? Crazy Fox ga. Ukasi. Bilasiz-a? Ukasi. Вот savol beringlar shunaqa. Normal. Esladim, esladim. Biz o'shanda ham telefonda o'ynardik ular. Desila, krasava, krasava. Bu desila, no savol beringlar, biz aytamiz. Va o'zlaringizga qiziqarli bo'lgan savollarni beringlar, biz aytamiz. Natur old ekanmiz, bunday odamlar. Old, old. Biz avvalgi old. Ana 3-sezondan boshlaganman, o'ynashdi, o'yin kirganman. Esonim, men uchun vaqt juda tez o'tib ketdi. 5ta o'ynagan, nimadan telefonidan o'ynagan Crazy Fox. U paytda bor-ku. Ha, vot. U paytda aro kilchat aro bo'lmasdi hech kim. Ek, kardinal kelgani yo'q. Adashib tushib qolardi. Senator Polaz. Pazov. Senator Balabol. Yo, kerak emas bunaqa gaplar yozish kerak emas. Prosta bor-ku. Da, vot. Ha, yo, men ancha tinchlantirdim. Shu odamlar normal o'zi yozyapti. Unaqa kilchat hech kimda bo'lmaydi. Hech kimda. Absolyutno. Va bitta-ikkita odam shut kirib qoladi, u ham arab bo'ladi, to'g'ri? Shunaqa, shunaqa. Arablar bilan server pasti bitta bo'ladi. Emulyator bilan mobilni ham bitta server. Ha? Diorga savol. Qaysi arujada yaxshi o'ynaydi? MK Yump. Так. Qaranglar, DPG nima deysiz, DPG? Hozirgi obnovleniyada Slavi oldingiz. Hozirgi obnovleniyadan keyin Slavi bo'lgan, shuning uchun bu narsani eslab qo'linglar. Atak DPD ham bir-bir otdim. Yump yaxshimi yoki Thompsonmi? Blizni bo'yda. Yump yaxshi. Eslaringizda. Thompsonni ko'pku, lekin Yumpni uroni MK bilan bir xil. Yumpni uroni MK bilan bir xil, yaqin Blizni bo'yda juda ham zo'r. Blizni vashe bomba. Uradi lekin. Lazerga gulishitil bo'ldi. Dalni bo'y bo'lmaydi faqat. Ha, Yump. Ha, endi o'sha Blizni Yump bo'ldi. Faqat boshga tegadi. Danliga hamchi 3x saqib otib ko'ring. Rostinnik ili prosta bratik. Mahalla bilan. Mahalla bratlar. Arctic молодец, вот нормальный этот. Вопрос задаёшь, братиш. Crazy Fox'ın nomi nima? Dior. Dior. Pongusi Dior, ha? Ana endi o'zimdan savol. Вот men juda ham xursand bo'lgandim intervyuni ko'rganimdan keyin. Вот o'yla haqida juda ham chiroyli maslahat va o'zini qanaqa tushuni, вот Crazy Fox o'zini qanaqa tushuni o'yladi. Вот juda ham hurmat qildim. Вот ana shu joyda, mana shu joyda именно ana shu gaplarni yana takrorlab, chiroyli qilib aytib beradi. Ya PUBG'dan gaplashaveraylik. Davayti, davayti. Вот real вот haqiqatan ham juda ham chiroyli so'zlar bo'lgandi. Joyib qo'ygan. Biz Oybekdan. Da, o'sha bitta qaytarsin, bitta yo'qganda endi. Qaysi? Men uchun da, go. Nimasini qaytaraman? Ya'ni oilada qanaqa nimani ajratish va qandaydir ko'plar unaqa emas, ya'ni ko'chada yurib, unaqa. Ya'ni ko'chada yurib. Yo'q, men ham yuraman, lekin baribir uylangandan keyin kamida 2 yil oshna oiladan kelib bo'lsa uzoq bo'lib turish kerak. Ha. Chist oilaga berish kerak. Chunki uylanmagan bola, mana sizlar uylanmaysizlar, ya'ni uylanmagan bola uylanadi-yu. Ko'p sirasi ko'chaga chiqishni boshlaydi, tushundingizmi? 2000 ta like bo'lgan. Uydagi odamga mehr hali tushmagan bo'ladi, unaqa. Uylanib, men 2 yil ko'chaga pashti kam chiqdim. PUBG o'ynadim, oilamda. PUBG o'ynadim, oilamda. Bolalik bo'ldim, bola meni 2 ga chiqib, to'lib o'tdi. Qaysi skill? Endi chiqib ko'chaga chiqishni boshladim, yana tushundingizmi?
Hatta ana mehriz tushadi de oylarga. Ko'chada ko'p yurishga odam o'zini o'zi tarbiya qilmasa uni qiyin, kimdir gap tarbiya qilish kerak. O'zini intilish urish kerak. Men ko'chada yurib. Artik bu misol bo'ldi. Ko'chada. Bo'ladi, o'zini joyi bo'lar ekan. Crazy Fox akkauntiga qanchaga kirib ketgan dollar? Ayo, ben tanıtmayayım akkumu. Foto olayım değil mi? Bu yenge akkumu. Yok, ben Apollon'un akkumu. Ha, bu. Apollon Gaming. Apollon akkumu. Hazır, Usperfect bile ona katılıp değil mi? Partner'da. De. Bu yan Apollon'un akkumu. Ha, foto olayım değil mi? Yetti yarım mı? Yetti yarım mı? De, kariyeli kanaka kamplayla mutluyum. Seyir yok. Maşınaka kaplay. Maşınaka joylar. Kişi bilmez, Serozius. Mana bu, mana bu Crazy Fox'ning mashinasi, Dior'daki. Mana buniki, aytinglar, o't kimniki? Mana bunisi. Bunisi DPUS. Mana bunisi Azikniki, hamma biladi. Sen yomon tanlagan. Sen yerda bo'lsa. Yo, katta bo'larniki qorami yoki unaqa Microsoftmi, qanaqa? Toshkentda eng ko'z populyarni. Qora zo'r, qora. Ana nimaga sizlarniki ikkalaringizdikini ham unaqa biz skotdamiz. Biz skotda bo'lamiz. Normal, ha, chotki. Ana yetadi. Ana skotda bo'lar, chotki bo'lar, ha? Yo, skromna deydi, shunaqada, chamasi. Skromna, molodets. Skromna deydi. Borini qorasi ham. Skromna. Etonda, skromna. Interesting. Crazy Fox aka full open. Va, tak, full openda qaysi arujada chiqish? Tak. Ha, endi unisi odam vaziyatga qarab. Vaziyatga qarab yaqin bo'lsa, yump dedik-ku. Yo, endi bora, u misol qaraydi. Blizhniy bo'ydi, misol yumpi zo'rda, endi yumpini oldim, ya'ni urib tashlayman degani emas-da. Keroz arbalet turib tashlasa bo'ladi, blizhniy. Yaxshi kapitan Crazy. Faqat otishni bilish kerak. Pampolda ko'r situatsiya. Situatsiya ochib ketishi kerak. Tak. Pampolda nima? Ilo unaqa anu omadga ishonib, men hozir otib. Pampolda ko'ramizmi? Obligatoriy ko'rasizlar bo'ldi. Xudo xolasi. Yana Uzi, yo Uzi. Yaqinda raqib bo'ladi. Aka, Apollon ismi nima? Xudo xolasi. Ali. Apollon Gaming. Azob bo'lib qo'yasizlar bo'ldilar. Davay, yozinglar, mana 300 ko'ryapti bizani. Havlon bilan o'tdilar lekin menimcha borasiz. Stream xonasidan ashyo o'tib ketdilar. Men borib ko'rdim-da, realni. Havloniki keng. Keng. Kengligida da. Endi bor. Stil bo'yicha bizaniki ikkalamiz bir xil. Siz ham lekin manikini ko'rgansiz-da menimcha. Yo'q, hali bulutlar yorganlar. Ya, bot bulutlari 5 bor unda. Nimaga degan TikTokda hamma shuna qiladi-ku streamer. Mana TikTokda ko'r. Molodets. Men daj chomisi. Ana salut ko'rsatgan bo'lsam. Salut, mana joyida. Mana bizlar uchun salut ketdi. Tak, Poco X3 Pro zo'rmi PUBG'da va streamga? Bo'lmaydi. Poco stream qilib bo'lmaydi. Aralashtirsa iPhone. Bot Shohruzdan keldi. Shohruz kelib ekan. Bizni stream qilaman. Biz uchun. Shohruz, sen uchun spetsialnik. Chiroyli bunaqalar aytasan, motivatsiyalar aytasan, aytib olibdi. Shuncha qolmadi uje, limit tugadi. Na, bitta aytib ol, qara. Qayerga mana ketdi, mana qayerga. Ijod keladi kallaga. Do'mi. Kesinlikle. Birinci bo'lmoqchi bo'lsangiz, birinchi bo'ling. Ikkinchi bo'lmang. Если ты хочешь быть первым, будь первым. Habib Nurmagomedov. Ana. Так, Crazy Fox akadan bitta PUBG'chilar uchun o'tib ketyapti. Udar motivatsiya, da? PUBG'chilar uchun udar motivatsiya deyapti. Da, o'sha gaplarim. Ketdi. Shu. Yo, yangi so'rayapti-da endi, yangisini so'rayapti. Nima deyman? Harakat qilish kerak. Nima qilmaslik kerak? Вот. Harakat qilish kerak, harakat qilmaslikni qilmaslik kerak emas. Yo, bu oson naqa gaplarda, ha? Bu gaplarda qochishdi prosta. To'xtay berib turing. Endi prato gap kesa keladi. Nimaga O'zbekistonda birdamlik yo'q? Bo'l, mana buni gapir. Ha, bunaqa xetdan ochib. Yo, to'xta. Bu gap mana shu gap noto'g'ri gap. Birdamlik bo'lish. Birdamlik bu. Bo'lish uchun kibr bo'lmaslik kerak. 100% bo'lish shart emas. To'g'risi 70-50% mi? 4 ta odamlik, 4 ta odam bo'lsa ham, mana 4 tamiz. Hammadan addenimiz. Ну, biz birdamiz. Birdamlik bor zinachi. U agar Golubako qarasa, atak. Вот, nimaga biz birlashdik bu yerda? Birlashdik, nima biz ajralganmiz? Yo'q, prosta вот ko'rishdik tipa, da, yig'ildik nima uchun вот. Tipa Novogodniy korporativ. Вот. Korporativ. Kollegalar yo'q. Shunaqa?
bizlarga birdamlik deydi-ku. Yana mana bitta aqlli gap keldi. Keldi. Men bir xohishlar bor-ku. Xohishlar imkoniyatga qarab bo'lish kerak. Siz yaxshi aytasizmi? Imkoniyat nimani xolis ana qilsa pazat qil, cho'nga yarasha xohish bo'lish kerak-da. To'g'ri, to'g'ri. Veliki biznesmen aytganida. Veliki biznesmen aytganida. Nima degan? Odamlarda problema bo'lmaydi. Odamlarda faqat talab bo'ladi. Talab bilan problemani odamlar adashtirib qo'yadi. To'yiz. Siz gentr olishingiz kerak. Bu sizning problemingiz emas, bu sizning talabingiz. Tushundingiz? Tushuntira oldimmi? Agar problema bilan talabni odam ajratib olsa, hech qachon problema tushmaydi. Talab bu tipa potrebit qilish odam o'zidan o'zi. O'zidan nimadir bir xohlab tashlaydi, men zavayvatil olishim kerak. Uni problemasi qilib oladi shu narsani. U problema emas, u talab, to, что он хочет, u boshqa narsa. Va apridirit qolsangiz, har doim pozitivni yurasiz. Mana azizga o'xshab, hayotda umuman dardi bor bolaga o'xshaydi. Va xohlagan narsasiga odam maqsad qilib, bot ertalab turib, mana shu narsani xohlab, bu siz kitobiy gapiryapsiz. Hayotda ishlamaydigan tema bu. Qara, endi bitta narsani aytaman. Qarang. Realist bo'ling. Ota-onadan duo olib. Endi. Yo, siz hozir realmi? Bu bespornik. Mana qanaqasi bo'ldi-da, mana hozir shunaqangi maqsad qo'ysangiz, misol ertaga Lamborghini olish maqsad qo'yasiz-da, bu realniy narsa-da, tushunasizmi? Realniy narsani maqsad qilib va uni amalga oshirish kerak-da. U shunaqa maqsad qo'yish kerak, shu to'g'ri uni amalga oshirsa bo'ladigan qilib qo'yish kerak-da. Uni qani imkon yo'q narsani qo'yib qo'yish kerak emas. Odam o'zini qiynatadi. Chiqsa bo'ladi. Mana o'shaning uchun maqsad bu to'g'ri so'z ertalab turib harakat qilayotgan narsangiz. Cel maqsad sizni telga olib boradi. Cel Lamborghini. Harakat uni olish. Tushundingizmi? Odamlar men Lamborghini olishim kerak. Bo'ldi. Unga intilish, unga qarab qo'y. Da, u ana o'sha maqsad. O'shanga qarab borish bu maqsad. Mayda-mayda stupenkalar, mayda-mayda qulallar o'xshab, keyin oxiri glavniysi nima bo'ladi? Amazing. Zo'r bo'ladi. Duo qilamiz, hammalarning ishlariga yurishsin. Yomon yo'llardan Xudoim o'zi asrasin. Cho'g'iz bu. Halollikka boshingizni yo'llasin. Ishingiz yurishsin. Amin. Amin oglu. Bo'ldi, stream tugating, hammaga rahmat. Like bosinglar, unutmanglar. Shunday deydim. Unutmanglar, podpiskani ham bosib qo'yinglar, kolokolchikni ding-dong qilib qo'ysanglar. Podpiskalarni propiska qilmaysizlar. Siz ham shu gap. Hammaga xayr. Endi bir o'zimiz lichni gaplashaylik krugimizda. Shunda. Bir soatdan beri stream. Bir soatdan beri stream. Hammaga xayr, hal qilamiz. Zo'r gaplarim bor sizlarga, o'chiringlar. Tugab ketaman. Prosta qotasizlar. Lekin realni o'chish kerak. Ayni Abdushi hammaga. Davay, davay. Avliyon ko'yingizni qisib qilib qo'ying. Davaysi bo'ldi. Mana qarada ketdi ana. Masjid joyida xayrlashamiz. Yana stream bo'lishini xohlasangiz, kutib qolinglar. Hammaga xayr. Hammaga rahmat.